Şu oğlum için ona hemen her şeye tayyor bularken bolası için. Do'stlar, bizga Farg'ona viloyati Marg'ilon shahridan murojaat kelib tushgandi. Bosh aylanasi kundan-kunga kattalashib, bosh kattalashib, ko'zlari mana pastga tushib bo'ldi oxiri. 1,5 yoshli bolaning bosh og'zi 40 kilaga boradi. Eng muhimi bilasizmi, eng muhimi buni davolashsa bo'lar ekan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xudoga shukr. Xudoga shukr. Yaxshi suhbat tuzamisiz. Barchaga assalomu alaykum. Siz Mehr Xayriya fondi kanalini tomosha qilmoqdasiz. Bizda juda ham ko'pchilik murojaatlar turibdi, o'rganilmagan, lekin mana shu bolachani rasmini tashab turib, videosini tashab turib, qiynalayotganligini aytishgandan keyin ochirisiz chiqarib berishga majbur bo'ldik. Do'stlar, mana bolachani ko'ryapsiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Men o'g'lim o'tgan yili 1 yil oldin gidrosefaliya kasalligi bilan tug'ildi. Bosh aylanasi kundan-kunga kattalashib, bosh kattalashib, ko'zlari mana pastga tushib bo'ldi oxiri. Biz rosa obormagan joyimiz qolmadi. Bitta nimamiz yo'limiz hozir Hindiston bo'lib turibdi. Hindiston bo'lsa juda katta mablag' so'radi bizda hozir. Hindistonga qog'ozlarni tashaganingizda buni davosi bor, buni davolasa bo'ladi deb aytishdi. Ha, davosi bor. Mashinam uchun internetga chiqyapsiz. Davosi bor, hatto sog'ayib ketadi, xudo xolasa. Mashina deyishdi ular ham. O'zim uchun bo'lganda chiqmasdim, shu o'g'lim uchun ona hamma narsaga tayyor bo'lar ekan, bolasi uchun. Shuning uchun murojaat qilib chiqdim, sizlardan yordam berishlaringizni so'rab. Endi operatsiya uchun qancha ketar ekan? 35 ming dollar so'rashdi operatsiya uchun hozir. 35 ming dollar. Sizlardan iltimos qilardim, shu o'g'limga yordam beringlar deb. Kechqurunlari yig'lab, boshi og'rib, ular qiyin bezovtalanib chiqadi, o'zi qiynaladi har doim. O'shani ko'rib, men chidalmayapman o'zim. O'shanga yordam berishlaringizni so'rardim. Boshi ancha og'irgina, o'zim oldin ko'taralardim, hozir o'zim ko'tara olmay ham qoldim. Necha kilo chiqadi hozir boshi? Boshi ancha og'ir, 30 kilo, 40 kilocha chiqadi. O'zim ko'tara olmay qoldim boshini. 1,5 yoshmi hozir? Hozir 1,5 yoshga to'lyapti. 1,5 yoshli bolani boshi hozir 40 kilaga boradi. Do'stlar, bizning qo'limizdan kelgani mana ochirasiz. İmkonimiz boricha kelib videoni chiqarib beramiz. Agar imkoningiz bo'lsa, mana shu bolachani azoblardan, dardlardan qutilsin desangiz, mana shu ekrandagi karta raqamlariga ehson qilib, bu bolachani tezroq Hindistonga operatsiya bo'lishiga yordam qilasiz deb umid qilamiz. Eng muhimi bilasizmi, eng muhimi buni davolashsa bo'lar ekan. Davolash mumkin ekan. Ancha ko'zi ham qorachig'i oldin chiqib turardi, hozir qora chig'i puni pastga tushib qoldi. Bu bosh kattalashgani hisobiga ko'zim. Lekin ko'zi ko'radi, hamma yog'i sog'lom. Eshitdi, o'ynadi, o'ynaydi, kuladi, gapirsa odamni farqiga boradi. Shunaqa endi shu turolmayapti-da bosh kattalib ketganligi uchun. O'z turgulari kelib, bog'lari bilan turib. Ismi nima? Ibrohimjon. Eshitadimi? Eshitadi. Onasini ham taniydi. Ibrohimjon. Xudo xolasa yaxshi-yaxshi insonlar, yaxshi akalari sizga yordam qiladi. Hindistonga borib, tuzalib qaytib kelasiz. Do'stlar, keling, zaharli bo'lgan bitta sigaret chekmasdan ehson qilamiz va inshaalloh yaqin kunlarda buni Hindiston mamlakatiga borib operatsiya bo'lib qaytib kelishiga yordam qilamiz. Do'stlar, agar moliyaviy jihatdan imkoningiz bo'lmasa, shunchaki videosini like bosib, kommentariyaga Alloh shifo bersin deb yozib qo'ysangiz, bu video yordam qilmoqchi bo'lganlargacha yetib boradi va inshaalloh shunda ham katta savobga qolasiz. Xudo xolasa yaqin kunlarda mablag' to'plab, buni ham Hindistonga jo'natamiz.